Assalomu alaykum, do'stlar. Yana 8 soatlik ish joydan joylar ochilgan. Hozir данный момент грузчик larga joy bor. Akalar, opalar, videoni ko'rishdan oldin bir donadan laykni bosinglar обязательно. Shu videoni musofir do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Bugungi ishimiz 8 soatlik ish ham bor va choy fabrikasida ham To'lasini ish ham aytib bor. o'tishdan Akalar, oldin opalar, dokument haqida gapirib o'taman. Kimgaki registratsiya, трудовой договор, sertifikat, ННН, original bazadan chiqadigan 100% garantiyali dokumentlar kerak bo'lsa, akalar, opalar, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar menejerlarimizga. Ko'pchiliklar sertifikat ololmayapti. Xohlasalaring, FMS ni o'zidan ham olib beramiz. Odamlarimiz bor, FMS da o'rgatishadi, полный kirgizishadi, dokumentlaringizni как надо, sertifikatlaringizni olib beradi. Ishonarli 100%li dokumentlar kerak bo'lsa, срочно ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Sabr Musofir kanalidan aloqaga chiqyapmiz desalaring, yanada arzonroq narxda qilib beradi. Boshqa odamlarga qaraganda bizni kompaniya arzon narxda dokumentlaringizni tez orada tayyorlab beradi. Akalar, opalar, срочно aloqaga chiqinglar dokument bo'yicha. Sabr Musofir kanalidan nomerlaringizni oldik desalaring, tamom. Sizlarga arzon narxda qilib beradi. Ham bor. Akalar, opalar, hamma buni so'rayapti turadi bu ishlarni. Mana yana joylar ochilgan. Kimgaki ish kerak bo'lsa, videoni to oxirigacha ko'ring. Условия sini tushuning va keyin ekranda nomer chiqadi. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, javob qaytaradi menejerlar. Inshaalloh kelib joylashib olishasizlar. Ha, shu videoga layk bosamiz, kommentariy yozamiz, shu videoni musofir do'stlarimizga jo'natib qo'yamiz. Chunki har bitta bosgan layklaringiz, ha, ko'p odamlar ko'rishiga sabab bo'ladi va agarki do'stlaringizga ham jo'natib qo'ysalaringiz, do'stlaringiz ham kelib ishga joylashib olishadi. 8 soatlik ishda nima qilinadi? Suratlarini qo'yib o'taman. Suratlarini tashlashgan menga, nima qanaqa joyligini. It starts with love. Operatorlarga yordamchilar kerak, stanokda ishlaydigan yordamchilar kerak. 8 soat ish, yotoq joy, registratsiya, обед i бесплатный. Undan tashqari formasi ham бесплатный. Bu kompaniya tomonidan beriladi. 8 soat ish, bir oyda ikki marta oylik beradi, yotoq joy beradi, aytib o'tganimdek, registratsiya, обед beradi. Va undan tashqari choy fabrikasida yana ishlarimiz ochilgan. Choy fabrikasiga грузчик lar kerak. Данный момент 3,5 ming rubldan smenasi. U 8 soatlik ishimiz ham 3,5 ming rubl smenasi. 8 soat ishlaysiz, 3,5 ming rubl olasiz. A yengil ish kerak bo'lsa, kimga yengil ish kerak bo'lsa, choy fabrikasiga kelishlaring mumkin. Choy fabrikasida грузчик lar kerak, упаковщик lar kerak. Akalar, opalar, ekrandagi nomerlarga срочный aloqaga chiqinglar, telefon qilib joylarni занят qilinglar. Chunki joylar juda ham oz, tezda to'lib qolishi ham mumkin. Ekrandagi nomerlarga menejerlarimizga aloqaga chiqinglar, joylarni занят qilinglar. В принципе, условия sini hammasini aytib o'tyapman. Yana telefon qilib, bekorchi, бездельник, дармоед odamlar, iltimos, telefon qilib vaqt topib o'tirmanglar. Chunki bunaqa bekorchi, дармоед odamlar juda ham ko'payib ketgan. Даже ishxonaga yetib kelib turib, o'sha yerdan yana qaytib ketadigan odamlar ham paydo bo'lib qolgan. Chunki ishga kelgani yo'q ular. O'zbekiston, Tojikistondan kelishadi, faqat чтобы taksi pulini to'lab berishi kerak, tamom kompaniya. Ular boshqa joyga keyin qochib ketishi kerak. Shunaqa odamlar ham ko'payib ketibdi. Ana shunday odamlarga ham gapim bor. Ey, sizlar ahmoqmisizlar, тупой misizlar? Sizlar o'ylaysizlarki, kompaniya to'lab beradi, sizlar kelasizlar, boshqa joyga qochib ketasizlar. O'ylamanglar, ko'chada qolib ketasizlar, lekin kompaniya to'lab bermaydi. Shuni eslaringdan chiqarmanglar. Agarki конкретный ishlaydigan odam bo'lsa, mumkin to'lab berishi mumkin. Lekin bunaqa ahmoq, тупой odamlarga hech qachon kompaniya taksi puli to'lab bermaydi. Chunki bular o'zini foydasini o'ylab kelib turib, boshqa joyga o'zlari kelishyapti, lekin bu betga kelib turib taksi pulini типа to'lab berish kerak. Taksi shunaqa odamlar типа o'zlarini умный olishadi. Типа o'ylashadiki, kelsa kompaniya taksi pulini to'lab berishadi, keyin boshqa joyga qochib ketishi ham mumkin. Sizlar o'ylamanglarki, sizlar умный bo'lsalaring, qolgan odamlar тупой deb. Sizlardan ham o'tib ketgan умный odamlar. Ko'tlaringizga qarab bir tepadi, tamom, ketasizlar ketgan joylaringizga qarab. Shunaqa odamlar juda ham ko'payib ketgan, дармоед, тупой odamlar, o'zlarini aqlli olgan odamlar ko'payib ketgan. Hay, nima deysiz? Ularga ham Xudo insof bersin. Akalar, opalar, laykni bosamiz, shu videoni musofir do'stlarimizga jo'natib qo'yamiz. Rahmat videomizni to oxirigacha ko'rganlaring uchun. Sog' omon bo'linglar, Alloh panohida bo'linglar. Xayr.